yetti qadam javlon Jurayev. egizak dunyolar men sizga avvalgi bo'limda keltirganim sizning shaxsiyatingizga berilgan yuzaki ta'rif edi xolos keling endi chuqurroq kirib ko'ramiz har bir shaxsiyat bir birini to'ldirib turadigan ikki dunyodan iborat ularning ikkisi ham tashqi ko'rinishdan sizga juda o'xshaydi bu ma'noda ular egizak ammo ularni astoydil o'rgansangiz ular bir biridan tubdan farq qilishiga amin bo'lasiz qanaqa mujmal narsalar haqida gapiryapti deb hayron bo'lyapsizmi biroz sabr qiling men sizga bu ikki egizak dunyoning yaralish tarixini aytib beraman shunda hammasi oydek ravshan bo'ladi juda ko'pchiligimiz bolalikdan eshitib kelgan bir hikoya bor bu albatta tangri insonni yaratgani haqidagi rivoyat men sizga aynan shu hikoyatni eslatmoqchiman faqat e'tibor bering xudo yer va osmon oy va quyosh o'simlik va hayvonlarni yaratgach dunyo mukammalligi uchun yana bir mavjudotni yaratmoqni niyat qilibdi hamma ezgu amallar tagida ezgu niyat turishi ana shundan boshlangan u tuproqdan odamning jismini yaratibdi va unga jon ato etish uchun o'z nafasidan ruh ya'ni qalb kiritibdi shunda tangri farishtalarni huzuriga chorlab barchangiz odam qarshisida ta'zim qilingiz deb buyuribdi barcha farishtalar yaratganning cheksiz qudrati mevasi odam qarshisida bosh egibdilar birgina iblis o'z mag'rurligi bois bundan bosh tortibdi men olovdan nurdan yaralganman bu esa qora tuproqdan binoga kelgan men o'zimdan quyi mavjudotga bo'yin egmayman debdi iblis shunda tangri ey iblis sen nimaniki bilgan bo'lsang men senga bildirgan narsalarnigina bilasan uqqan bo'lsang men senga uqish imkonini bergan narsalarnigina uqqansan shunday ekan mening cheksiz marhamatim oldida bosh eg deb buyuribdi ammo iblis qaysarlikni qo'ymabdi bu ogiga jazo tariqasida tangri shaytonni jannatdan yer yuziga surgun qilibdi odamzodni esa jannatga hokim qilibdi u jannat bog'idagi hech bir mahluqotdan qo'rqmas ekan chunki xudoning amri bilan barcha jonzotlar bir birlariga mehribon va g'arazsiz ekanlar unga bihishtning barcha ne'matlaridan bahramand bo'lish erkinligi berilibdi faqat birgina mevani tanovul qilish man etilibdi odamga hamrohlik va dilkashlik qilishi uchun tangri havoni yaratibdi ikkisi jannatda baxtli yashayotganini ko'ra olmagan iblis ilon qirda jannatga kirib odam va havoga yaqinlashibdi sizga bu mevaga tegish nega man etilganini bilasizmi ma? debdi u agar siz bu mevadan yeb ko'rsangiz siz xudo bilgan narsalarni bilib olasiz Uni kichalik qudratga ega bo'lasiz xudo buni istamaydi shuning uchun u sizlarga bu mevani man etgan ishonmaysizmi ma? undan bir dona yeb ko'ring iblisning makriga ishongan odam va havo qiziquvchanlik qilib man qilingan mevadan uzib yeb ko'rishibdi meva og'izlariga tegishi bilan ularga aql farosat bitib o'z yalang'ochliklarini anglab uyalib daraxt barglari bilan uyatli joylarini to'sib qolishibdi odam va havoga man qilingan meva aql mevasi ekan har birimizda ikki dunyo mujassam qalb va aql ko'pincha ikkisi ziddiyatda to'g'rirog'i aql qalbga qarshi chiqib qoladi qalb o'z o'zicha mukammal dunyo u ziddiyatga borishni g'azablanishni xafa bo'lishni yomon ko'rishni bilmaydi u faqat sevishni va ezgulikka intilishni biladi biroq aql nuqsonlardan xoli emas u g'arazgo'y arazgo'y manfaatparast va kaltabin ha ha aql oxirini ko'ra bilmay ish qilishga usta u mudom rejalar tuzadi hisob kitob qiladi ishonadi umid qiladi istaydi izlaydi ammo uning aytganlari har doim ham to'g'ri chiqavermaydi chunki u qalbchalik mukammal emas barchamiz mukammal qalb bilan dunyoga kelamiz chaqaloqning aqli oppoq qog'ozdek unga hali hech narsa yozilmagan ammo bu uzoqqa bormaydi yashash muhiti va ota ona darhol qo'llariga qalam olib o'z tushunchalaridan kelib chiqqan holda bu oq qog'ozni yozuv bilan to'ldira boshlaydilar bu jarayon butun umr davom etadi oila maktab jamiyat o'z haqiqatlarini kishi ongiga dastur tarzida kiritib boraveradi Siz sizu biz shunchalar ishongan aql ana shunday shakllanadi dunyoda bajarilishi shart bo'lgan bir qonun borki uning oldida barchamiz ojizmiz bu albatta muvozanat qonuni odamzod ham o'ziga xos qarama qarshiliklar to'plami bir yoqda ezgulik mayog'i bo'lmish qalb tursa boshqa tomonda manfaat ta'qibchisi aql turadi hech o'ylab ko'rganmisiz nima uchun aqlsiz jonzotlar oxir zamonda ajrsiz jannatga kiritiladi nima uchun telba odamni ko'pincha begunoh banda deyishadi chunki ularda aql yo'q biz odamlar aqlimizga ishonib shu darajaga yetganmizki o'zimizni tangrining boshqa mavjudot va mahluqotlaridan yuqori hisoblaymiz to'g'ri axir odamni hayvon bilan tenglashtirish gunohi azam shundaymikan aqlsiz hayvon faqat qorni ochsa yoki o'zi va nasli hayotiga xavf tug'ilsagina boshqa jonzotni o'ldiradi ongli inson esa shunchaki maroq uchun ham o'ldiraveradi ovga chiqmaganmisiz aqlsiz hayvon faqat mavsumi kelib nasl qoldirish zarurati bo'lgandagina jufti bilan qovushadi ongli odam bo'lsa istagan paytda istagancha shahvoniy lazzatga beriladi hayvonlarning va umuman har qanday tirik jonzotning ham ruhi qalbi bor ular ham tangrining buyuk qudrati mevasi dunyoda bir mavjudot qolganlaridan yuqori qilib yaratilmagan muqaddas bitiklarda bu borliqdagi ne'matlar inson hayotini farovon etish uchun yaratilgani aytiladi bunday ta'kidni o'zini koinot markazi deb bilgan odamzod juda xato tushungan bunda yaratganning marhamatini ko'ra bilish va unga shukr keltirishga ishora etilgan aslida buni qarangki o'sha biz o'zimizdan quyi deb bilgan mavjudotlar bizsiz yashay oladi yovvoyi tabiatni nazarda tutsak biz esa ularsiz yashay olmaymiz ular, ular bizga emas biz ularga qay darajadadir tobe tobemiz ko'pchiligimiz aql va qalb tushunchalarini fikrlashga qiynalamiz misol uchun aqldan ozgan iborasini qanday tushunasiz sizningcha aqldan ozgan odam pichoq olib o'ngu so'lda hammani so'yib yurishi mumkinmi mü? aslida bunday odamning aqli ishdan chiqmagan balki uning qalbi tamoman ko'mib tashlangan odamda uni xatti harakatga undovchi ikki kuch bor biri qalb boshqasi aql ko'p hollarda kishi ko'ngli istagan narsasini aqli xohlamaydi ko'ngil musqaymoq yegisi keladi ammo aql tomoq og'rib qolishi xavfini sabab qilib buni rad etadi yoki ko'ngil istamagan narsani aql xohlaydi ko'ngil shu odam bilan baxtli bo'la olmasligini uni seva olmasligini his etib u bilan turmush qurishni istamaydi ammo aql bu odamning badavlatligini ko'rib bunga rozi bo'ladi bunday mayda va ba'zida katta ikkilanishlar hammamizda bo'ladi afsuski qalb va aql bahsida ko'pincha aql ustun keladi ba'zi odamlar ko'ngillariga qarshi kurashda shu darajaga borib yetadiki ularning qalbi faqat arazlab o'z g'ilofiga o'ralib oladi bunda aql yakka hukmronga aylanadi va bosar tusarini bilmay qoladi psixlar ana shunday yetishib chiqadi bunda taxminan shunday holat ro'y beradi aql va qalb degan ikki bolakay bor ular dunyo degan katta uyda yashashadi va har kuni hayot degan o'yin o'ynashadi ammo har kuni bu o'yinning qoidalarini aql belgilaydi bo'lmasam chi axir u hamma narsani biladi ko'ngil esa o'z istaklarini aql buyruqlariga qarshi ayta olmaydi axir u juda ko'ngilchang bordiyu aytsa ham aql uni darhol koyib beradi oxir oqibat aqlning fe'lidan zerikkan qalb o'ynagisi kelmay qoladi va bir burchakka qisilib jim o'tiraveradi bekorga psixiatrlar o'z bemorlarini ko'ngliga yo'l topishga harakat qilmaydilar ular o'yin davomida qattiq arazlab yoki qo'rqib ketganidan katta uyning bir burchagiga berkinib olgan bolakayni topishlari kerak agar ular shu bolakayni topib uni yupatib unga shirinlik berib uni avrab gapirtirib yana o'yinga qaytara olishsa bemor tuzaladi yuqorida aytilgan fikrlardan kimdir aql insonni faqat yomon qilmishlarga undar ekan deb xulosa qilishi mumkin men aql buyurgan har qanday ish xato demoqchimasman faqat shuni esdan chiqarmaslik kerakki aql nimani istamasin buning ortida ilojsiz qandaydir manfaat yotadi bu qanday manfaat ekanini idrokning o'zi ham anglamasligi mumkin dunyo shunday ajoyib tuzilganki unda manfaatga erishishning eng samarali yo'li manfaatsiz ish qilish qalbingiz doim hech bir manfaat ortidan quvmagan narsani buyuradi yo'q to'g'rirog'i uning yagona manfaati bu uning istagi bunga yana yangi tug'ilgan chaqaloqni misol qilish mumkin uning hali ongi shakllanmagan u istagan narsasini qiladi ya'ni ko'ngli istagan narsani och qolsa yig'laydi to'ysa uxlaydi u o'z qalbi istagidan boshqa narsalarning ortidan quvmaydi shuning uchun unga hamma narsa beriladi mehr e'tibor yashash uchun sharoit bolaligim podsholigim degani bejiz emas axir bolalikdagi bizning tengsiz hokimiyatimiz siri hech bir manfaatsiz faqat ko'ngil amriga bo'ysunib qadam tashlashimizdadir ammo kattalar o'zlariga e'tiborni talab qilib o'rganishgan bunga ularni aqllari undaydi to'g'ri da ularning bu dunyoda o'z o'rinlari bor shunga yarasha atrofdagilar ularga hurmat ko'rsatishsin lekin aynan shu e'tibor talablik ortidan biz ko'pincha e'tibordan chetda qolamiz o'ylab ko'rsa odamdagi qanday salbiy jihat bu aqlning mevasi nafrat jirkanish g'urur kibr hasad rashk gina kabi tuyg'ular hudbinlik hasislik tortinchoqlik shoshqaloqlik ozbilarmonlik kabi fe'l atvor jihatlari aql faoliyati natijasi hayvonlarga bu narsalar begona she'r kiyikni yemoqchi bo'lib quvganda unga nisbatan na g'azab va na nafrat his etadi ammo biz bu holatni ko'rsak sherga nisbatan g'azab kiyikka nisbatan achinish tuyg'usini his etamiz nima ham qilardik ongimiz shunaqa tuzilgan u har doim hamma narsaga o'z bahosini berishga ko'nikib qolgan hech qachon hayotda xato qilishdan qo'rqmang xato qilmaslik uchun hech narsa qilmaslik kerak hech bir odam xato ishlardan sug'urta qilinmagan beayb parvardigor biroq xatoning oldini olishning birgina muhim tamoyili bor har qanday qaror qabul qilinishida qalbingiz ishtirok etsin agar biror ishga ahd qilsangizu ko'nglingiz bu qaroringizdan notinch bo'lsa bu ishdan voz kechganingiz ma'qul hammasi shunchalar oson ham qiyin qiyinligi shundaki odamlar o'z qalbiga quloq solish qobiliyatini yo'qotib bormoqdalar va yuqoridagi tavsiyalar amaliy foyda bermasligi mumkin bilasizmi aql va qalb ko'pincha har xil narsani istaganlari bilan bir maqsadni ya'ni sizning farovonligingizni ko'zlaydilar faqat aql bunda ustunlikka intilaveradi aslida esa qaror qabul qilishga qalb ixtisoslashgan aql esa bu qarorni amalga oshirish yo'llarini izlash bilan shug'ullangani ma'qul agar vazifalar shunday taqsimlanishga erisha olinsa hayotda inson afsuslanadigan narsalar deyarli qolmaydi aql bilan qalbni do'stlashtiring ular ittifoqqa kirishsa siz bu dunyoda qila olmaydigan ish bo'lmaydi ko'pchiligimiz birovning aqllilik darajasini uning bilimdonligi bilan o'lchaymiz ammo aql bu bilim bilim esa bu aql akıl emas aqlli odam bilimsiz bo'lishi bilimli odam aqlsiz bo'lishi mumkin bunga hayron bo'lmang qadimgilar bizdan oz narsa bilishgan lekin shu oz bilimdan ham unumli foydalanib yashashgan biz axborot asri odamlari ulardan ancha ko'proq narsani bilamiz ammo shunda ham aqliy faoliyatda ajdodlarimizchalik bo'la olganimiz yo'q bilimga aqlsiz ham ega bo'lish mumkin sherdan qochayotgan kiyik yirtqich unga yetib olsa uning hayoti barham topishini biladi garchi buni anglamasa ham bu bilimni unga qalbi yetkazadi bu bilimni unga tabiat ato etgan aslida qalb dunyo bilimlari maydoniga to'g'ridan to'g'ri ulana oladi ko'ngilning bu qobiliyatidan boshqa jonzotlar ustalik bilan foydalanadilar inson esa aqliga tayanib atrof dunyoni o'rganishga shu darajada ko'nikib ketganki buni qalbi orqali amalga oshirish qobiliyatini suslashtirib qo'ygan intuitsiya qalb bilimi shu darajada to'g'ri ishlaydiki ko'pchiligimiz bunga shaxsan amin bo'lganmiz va buni rad eta olmaymiz biror ishga ko'nglingiz bo'lmasa biror joyga oyog'ingiz tortmasa yoki ichingizda nimadir sizga biror ishni buyurib qolsa siz bilan qalbingiz so'zlashyapti demak ona farzandi uzoq safardan qaytayotganini sezib turadi ba'zi odamlar esa o'z hayotlari poyoniga yetayotganini avvaldan bilib bunga tayyorgarlik ko'ra boshlaydilar qalb bilishi mumkin bo'lgan narsalar na vaqtda va na fazoda cheklangan bo'ladi aqlga esa ma'lumot olish uchun vosita kerak ko'z quloq va boshqa sezgi organlari kabi ko'ngil bilmagan narsalarni aql bilishi mumkin emas ammo aql bilmaganini qalb biladi intuitiv bilimlar shuning uchun har doim to'g'ri bo'ladi bu dunyoda boshqalardan ko'proq yoki ozroq biladigan odam yo'q har birimizda cheksiz bilim manbai qalbimiz bor dunyo degan muallimdan saboq olib qalb degan darslikdan ko'proq mutolaa qilib tursak baxt uchun ana shu yetarli gaplarim xuddi telbalikni targ'ib qilayotgandek tuyulishi mumkin ammo mening maqsadim sizda aqldan voz kechish istagini uyg'otish emas to'g'ri telba odam baxtli yashaydi chunki u g'am tashvishni bilmaydi anglamaydi ammo unutmangki u baxtli hayot kechirayotganini ham anglay olmaydi hayvon va o'simliklarning buyukligi shundaki ular o'z buyukliklarini bilmaydilar va undan mag'rurlanmaydilar bizning baxtimiz shundaki biz, biz hayotimizning baxtli onlarini idrokan his eta olamiz bunga shukrona keltira bilamiz balki bizning yagona buyukligimiz ham ana shundadir bo'ldi endi kitobni yopingda kamida bir soat dam oling bu vaqtda bugunga rejalashtirgan boshqa ishlaringizni qilib olishingiz mumkin faqat u qog'ozga tikilib qilinadigan ish bo'lmasin ko'zingizga dam bering sayrga chiqsangiz ham mayli bu muddat sizdagi ishtiyoq darajasi biroz ko'tarilib olishi uchun zarur bir soatdan so'ng ko'rishamiz